10 balli sistemada baho qo'ying shu tanlovga. Olib ketirgan 3 ta futbolchi. Nafaqat bu 3 ta katta bollar, qolgan yigitlarimiz ham, legionerlarimiz ham, Abbos ham, Umar Ali ham, haligacha o'sha xursandchilik ketishdan oldin ham u tadbir, bu tadbirda buni men to'g'ri tushunyapman bu. Bizga hech kim olimpiadadan oltin medal yoki medallar olib kelasizlar, sizlarga shunaqa vazifa degan narsa yo'q. O'zimman. Agar bunaqa, qanaqa, nima bilan duch kelishimizni bilganimizda biz umuman boshqa yo'l tutardik, boshqa tayyorgarlik ko'rardik, boshqacha balkim tarkib qilardik. Temuriylar va Jaloliddinlar futbol o'ynashmagan degan gap eng flashmob bo'lib ketib qoldi, hattoki hamma yozdi. Ular bundan ham ko'piga loyiq va ko'pini qila oladi, buni aniq bilaman. Ular 3 ta legioner o'rniga 3 ta o'zingizni shogirdingizni olib ketganingizda-chi, unda vaziyat qanaqa bo'lardi? Kecha kunduz harakat qildim, chunki bu birinchidan mani yuzim edi, mani obro'm edi. Temur Kapadze o'zini jamoasiga, shogirdlariga olimpiadada necha baho qo'ydi 10 balli sistemaga? Buriyevda ham, Umar Alini ham olgan, Ibrohim Xalil ham o'sha epizodda o'rtani bekitsa bo'lardi. Va juda g'alati tuyuldiki, bu ikki xil fikr paydo bo'ldi. Ketayotganda hammasini aytib ketdi, bu birinchi fikr. Yo ikkinchisi, natijadan natija mana bunaqa bo'lgani uchun vaziyatni bu tomonga burib ketdi degan ma'noda. Shunga izoh bera olasizmi? Albatta, ozgina og'ir botadi. Xohlaymizmi yo'qmi, baribir unaqa nolidik yoki qonimiz och bo'ldi. Men unaqa narsa darajada gapirdim, na boshqa narsa. Lekin shu tomonga burishdi-da. Da. Bahodir Jalolovni videoroligi. To'g'risini aytsam, o'zim shokka tushdim. Nima bo'lyapti? Nimaga unaqa bo'lyapti? Nimaga bunaqa intriga bo'lyapti yo'q joydan? Bahodir Jalolov bizning chempionimiz, ma'lum. U yerda ham biz necha marta to'qnashib keldik, omad bir-birimizga tilab, biz nabir xursandmiz unaqa yigitlarimiz borligida. Agar masalan hozir shu kadrni Bahodir tomosha qilayotgan bo'lsa, ya'ni Anamal futbol podkastini bizning chempionimiz Bahodir Jalolov, nima degan bo'lardiz? Men Assalomu alaykum, Anamal futbol podkasti navbatdagi son. Bugun suhbatdoshimiz, olimpiya terma jamoamiz ustozi sifatida Parijdagi ishtirokini yaqinligini yakunlagan va bir muncha muddat iste'fo demaylik, dam olayotgan Temur aka Kapadze bo'ladilar. To'g'risi, Temur aka bilan uyushtirilgan press konferensiyani men ko'rdim va u yerda bilmadim, juda ham charchaganmidingiz yo kayfiyatingiz yo'qmidi yo boshqa faktorlar bormidi, qanaqadir men sizni tanimadim pressada, tezroq tugashi uchun qisqa-qisqa londa javob berib ketdingiz. Shuni o'zida ham bitta yaxshi hayp bo'ldi-yu, mayli. Shuning uchun bugun imkon qadar o'sha butun olimpiadani Temur Kapadze ko'zi bilan ko'rishga harakat qilamiz. Ya'ni qayerda nima bo'ldi, nimaga o'xshamadi, nima uchun juda ko'plab muxlislarimiz kutgan natija bo'lmadi. Va bugun olimpiada, Temur Kapadze va uning undan keyingi rejalari haqida suhbat bo'ladi. Assalomu alaykum, Temur aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Vaqt ayamasdan kelganingiz uchun rahmat aka. G'alaba sari intilishda bokschi munosib tayyorgarlik ko'rishi va kuch-quvvatni his etishi lozim. Maqsadim eng yaxshi, kuchli va yengilmas bo'lish. Intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti. Tap tortmaslik, namoyishkorona harakat. Rahmat sizlarga. Press konferensiyada balkim charchoq bordir, baribir turnirdan keldik. Asabam bo'lsin, yo'lam bo'lsin, aklimatizatsiya bo'lsin, ko'p faktorlar bor. Albatta, kayfiyatim yo'q edi, chunki baribir boshqa niyatda bordik, harakat qildik. Afsus, ko'p narsa nimadir bizning qo'limizda edi, nimadir bizning qo'limizda bo'lsa-da. Umuman olganda, eng asosiy menimcha biz bu musobaqadan yaxshi tajribaga ega bo'ldik. Eng asosiy shu, da kamchiliklar bo'ldi, xatolar bo'ldi. Biz buni to'g'ri qabul qildik. To'g'ri analiz qildik, xatolarni ham ko'rdik, nimani ustidan ishlashimizni ham ko'rdik, yaxshi taraflarini ham ko'rdik. O'shaning uchun umuman olganda, agar umuman rezultatni olmasak, prinsipi normal borib keldik. Aha. Xo'p, Temur aka, bo'lmasa startdan boshlaymiz. Musobaqaga tarkib e'lon qilinish arafasida siz bilan suhbatlashganimizda kengaytirilgan ro'yxat borligini va shundan kelib chiqib ketilgan yosh katta futbolchilarni tanlashingizni aytdingiz.
Mana musobaqa orqada qoldi. Nima deb o'ylaysiz? Tanlov to'g'ri bo'ldimi yoki bo'lmagan ekanmi? Ya'ni Eldor Shomurodov, Husniddin Aliqulov va Oston O'runovni tanlaganingiz haqida gap ketyapti. Bilaman, oson bu savolni berib yuborish. Buni ortiga mehnat bor, tushunaman. To'g'ri. Yo'q, albatta hech albatta muammo ko'rmayapman, albatta. Balkim kimning o'rniga, balkim boshqa kimnidir olsam bo'lardi. O'zi aslida yarim himoyaga kimnidir olmoqchi edim, bir Mazgavoy bilan Mazgavoyni ham ko'rib chiqayotgandik, chunki universal ham. Da, universal, chunki kerak bo'lsa himoyani ham, yarim himoyani ham yoki teparog'ini ham bekitish ehtimoli bor edi. O'shaning uchun oxirgi moment Alibek jarohati bilan Alikulovda to'xtadik. Shomurodov boshdan bordi, no, gaplashganimizda o'sha klip olayotgan jarayonda ham gaplashganimizda xohishdi ham yonib turuvdi. Da, yonib turuvdi va albatta Eldor hozir kunda eng kuchli so'zsiz futbolchilarimizdan bittasi, albatta u biz jamoaga aniq nima deydi, kuchaytirardi da, kerak edi. O'shaning uchun Eldor, Oston ham oxirgi qanaqa u ham nafaqat Oston, hamma o'sha terma jamoadan kimni olsak bo'larmikan yoki kerakmikan yoki qaysi pozitsiyani kuchaytirsak bo'ladi degan keyin Oston bilan ham bir ko'rishganda gaplashganimizda uni ham jilaniyasi, no, Oston ham oxirgi paytlarda yaxshi forma deydi, bilamiz bu narsani. Eron chempioni. Faqat meni o'ylantiradigan narsa bu o'sha ularda chempionat tugagan, oxirgi o'yin Eronga qarshi bo'lgan, undan keyin ta'tilda bo'lishgan. Formadan chiqqan va formaga qanaqa tez kira olishi bu faqat o'ylantiradi. Nundi, mayli, dukin tiz borimiz bor, keyinda yana targalimiz bor, formaga kirish ehtimoli bor deb shunaqa risk qildik. Не то, risk, в принципе, mashg'ulotlarda ham, sportda ham, ikkita o'rtoqli uchrashuvda ham yaxshi harakat qildi, ikkita gol ham urdi har bir uchrashuvda. Osiyoda, Olimpiadada albatta bilmadim. Nima bilan sabab o'yin ko'rsatilmadi, harakat qildi, qattadir musht etepani bizga ozgina vaqt yetmadi, yana birinchidan sparring partner kuchliroq bo'lganda ko'p narsa ko'zga tashlanardi, nimani ustidan ishlashimiz kerak turnirdan. Faqat Ispaniyadan oldin Nitsada yuzbordi ikkita, Yangi Zelandiyada bittasi, da, Yangi Zelandiyada va undan oldin Gvineya edi, no, Gvineya atmen bo'ldi, ular bosh shaharda bo'ladigan bo'ldi. O'shaning uchun biz tez harakat qilib o'shda 5-chi ligani komandasini topdik, ular bilan o'ynadik. Ну, команда, в принципе, нормальная, но опять же, agar biz bilan solishtiradigan bo'lsa, albatta bizga kuchli komanda bilan o'ynasangiz baribir ko'p kamchiliklar ko'zga tashlanadi. Yaqqol. Da, nima yetishmayapti pressingda yoki biz organizatsiya qilayotganda. Mana shu masalalar u o'yinlarda ko'rolmadim. Ну, vaqt ham ziqdi. O'zi biz Dukentda tayyorgarlik boshlaganimizda legionerlarimiz deyarli Nitsaga qo'shildi biz bilan. Abbos bilan Umar Ali qo'shildi. Abduqodir qo'shildi, keyin 2 kundan keyin Alikulov qo'shildi. Va hatto 2 kun tayyorgarlik ko'rib uzi birinchi uchrashuv edi, undan keyin yana 2 kundan keyin yana bitta uchrashuv edi. Trenovshin protsessda ham harakat qildik, qaysidir epizodlarda ishlashga teoriyada ham ko'rsatdik. Вроде бы hammasi yaxshi edi, но, в принципе, Ispaniyani ham o'rganib chiqdik, yaxshi tayyorgarlik ko'rdik birinchi uchrashuvga. Yomon o'ynamadik, yaxshi harakat qildik, to'psiz yaxshi harakat qildik, chunki Ispaniyaga to'g'ri pressing qilmasangiz, ular xatolardan umumli foydalanadi, bu aniq edi. Va yaxshi epizodlarimiz ham bo'ldi. Aynasi. Demak, aka, mana hozir boyagi savolni eng muhim joyi qolib ketyapti. Suhbatimiz davomida juda chiroyli chiqib ketdik savoldan. To'g'ri bo'ldi deb o'ylaysizmi yoki noto'g'rimi tanlov? No, 10 balli sistemada baho qo'ying shu tanlovga. Olib ketilgan 3 ta futbolchi. Yo'q, men to'g'rimi, noto'g'ri ayta olmayman. Uchalasiga ham prinsipi rahmat aytaman. Kelib, da, men prosta bitta narsa bilan, men ularda
qanaqa netosht aybdor yoki men ulardan aybni ularga to'nkimoqchi emassiz. Netosht bu komandani o'yin va ular bundan ham ko'piga loyiq va ko'pini qila oladi. Buni aniq bilaman. Ularda mahorati, iqtidorini, hamma narsasini işte bu turnirda hamma narsasini ko'rsata olmadi. Balkim bu o'sha ozgina vaqtimiz bilan keyin ular qo'shilib ketishi bilan bizni talab bilan chunki bizda baribir mexanizm bor edi. Hamma bolalar nima xohlayotganimi, qanaqa o'ynayotganimizni bu yillar davomida qilingan refleksga aylanib ketgan. Xohlaysizmi yo'qmi, yangi bolalar kelgandan keyin ozgina vaqt kerak. No, bu vaqt yetarli deb o'ylayotgan joyimda ozgina yetmadi. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. 3ta legioner o'rniga 3ta o'zingizni shogirdingizni olib ketganingizda-chi, unda vaziyat qanaqa bo'lardi deb o'ylaysiz? Prinsipit Aliqulov Alibek Turniga himoyada yaxshi harakat qildi, bizga yordam berdi. Shomurodov ham oldida yaxshi harakat qildi, undan ham ko'p bo'lgan. Bu yana o'shinga kelyapti, shu ozgina tonusli moment bor edi. Biz o'zi bu turnirga eng asosiy faktorlardan bittasi biz Osiyo chempionatidan keyin o'sha olimpiadaga chiqqanimizdan keyin qisqa muddat olimpiada turtdi oldimizda, lekin biz kelganimizdan beri mayli o'sha xursandchilik haligacha o'sha xursandchilik ketishdan oldin ham u tadbir bu tadbirda buni man to'g'ri tushunyapman, bu birinchi marta olimpiada chiqildi, bolalarim kliplar suratga olingan, muxlislarimiz ham hammamiz xursandmiz bu narsadan. Olimpiadaga bir 4-5 oy keyin bo'lganda unda bemalol o'sha 1-2 oy sovib olardi, sovib olardi, sindirardi bu narsani o'zi bo'ldi. Ana hamma intervyularni ham, o'sha kliplarni ham, hamma narsani o'zi o'zimizdan o'tkazib, bemalol spokoyni tayyorgarlik ko'rganimizda yana ham yaxshiroq bo'lardi. Men baribir bu narsani men to'g'rimi, noto'g'ri ayta olmayman, chunki bu hayotimizda birinchi marta hammamiz xursand bo'ldik, olimpiadaga chiqdik va bilasizlar, kimdir nafaqat bu 3ta katta bolalar, qolgan yigitlarimizdan, legionerlarimizdan, Abbos ham, Umar Ali ham, Abduqodir ham hammasi o'tpiskada, birinchi krug tugagan, hammasida yangi sezon tugaganda ta'tilda, ular ham hammasi endi kirishayotgan joydan sportlarga bizga qo'shilib tayyorgarlikni boshladi. Plus dukkanda jismoniy yuklamalar. Ha, bu normal. Qolgani esa o'zimiz chempionatda ular ta'tilsiz bo'ldi. Biz o'zi oxir chempionatdan keldik. Emotsionalni kuch har bir turnir rostdan ham emotsionalni, jismoniy bo'lsin, har tarafa psixologik bo'lsin ancha kuch oladi. Keldik, ular yana klublariga qo'shildi, men ham o'zi klubimga qo'shilib tarik o'yinlar ketdi batta. To'g'ri, bir tarafdan yaxshi bizni chalg'itdi baribir. E'tiborni ham oldi, baribir o'yinlarga qaratdik, no dam bo'lmadi. Biz oxirgacha men kubokdan ham undan keyin kubok qo'yildi, no yaxshi men futbolchilar baribir jalb qildim. 2-2 olsak o'yinlar ko'chirilmaydi, chunki ozgina bo'lsa ham 3-4 kun bo'lsa ham dam olishsin futboldan, shutib. Chunki yana hozir zborga kiriladi, yana tayyorgarlik, yana o'sha bosim, yana o'sha nagruzka. Mana shunaqa momentlar, kimdir ta'tilsiz bo'ldi, kimdir naоборот. Bu narsa ham bizni murabbiy shtabini ancha nitush qiynadi. Nu o'ylantirib, muammo tug'dirdi. Nima qilsak, bunga ko'proq nagruzka, kimdir dam olish kerak. Bularni balansini ushlab formaga olib kelguncha bu ham bizga qanaqadir fikrlashda o'sishga ham, chunki biz birinchi marta bunaqa narsa bilan to'qnashib kelyapsiz, bu vaziyatdan chiqishimiz kerak, qanaqa kimgadir nagruzka ko'proq, kimgadir kamroq, ularni o'sha birinchi uchrashuvga, o'sha turnirga tayyorlash uchun bu ham birinchi uchrashuv deganingizga bitta savol bor edi. To'g'risi, Ispaniya olimpiya terma jamoasiga qarshi o'yindan oldin Temur aka, shaxsan men o'zim sizni 5ta, ya'ni 3ta markaziy himoyachidan foydalanishingizni kutgan edim. Nimaga? Izohlab bering. To'g'ri, balki nominal 3ta markaziy himoyachi tushirmagan taqdiringizda ham yo Abdurauf yoki Umar Ali o'sha himoyadan to'pni olib chiqib ketadigan va raqib bosgan paytida 3-chi markaziy himoyachi zonasiga pastga tushishni kutgandim. Endi baribir buni 50-50 deydi. Yarim markaziy himoyachi, yarim tayanchali himoyachi obrazida harakat qiladigan bir mobilroq futbolchini kutgandim va Ispaniya bilan o'yinda to'g'risini aytsam, 2-chi raqamda o'ynashimizni taxmin qilgandim. No, Ispaniya bilan biz ispancha futbol o'ynadik. Bu buni ikki xil
talqin qilishi mumkin. Endi men o'zimdan kelib chiqyapman. Bu bu ochiqchasiga jangga kirish, qaror aslahaga e'tibor qilmasdan bor kuchi bilan oldinga tashlan, shijoat bilan. Yoki o'z kuchiga juda ham yuqori baho berish. Qaysi biri? Yo ikkalasi birdaniga bo'ldim Ispaniya bilan o'ynal. Chunki 95% bizni, endi men o'zimizni mahalliy murabbiylardan siz aytmayman, 95% bizni mahalliy murabbiylarimiz bu yerda baribir ehtiyotkor futbol o'ynagan bo'lar. Lekin biz o'yinni shunaqa qismlari bo'ldi, ayniqsa so'nggi 15 daqiqaligi birinchi bo'limni 15 bilan 30 orasida Ispaniyani endi noto'g'ri eshitirishi mumkin, men bu so'zni ishlatishdan qo'rqmayman. Indoneziya bilan o'ynaganda o'ynadik-da ular bilan. To'p nazorati, risk qilyapmiz, ochilyapmiz, to'psiz harakat qilyapmiz. Bu bunaqangi dadil game planning sababi nima edi? Ну, batta hech aniq joy yo'q edi. Biz Ispaniyami yoki boshqasidan qo'rqadigan joyimiz yo'q edi. Biz o'zimizga ishonch, men bolalarni nimaga qodirligini va biz olayotgan o'yinga strategiya, taktikamiz ish berishini bundan amin edim. Qaysi ma'noda? Chunki biz bundan oldin ham Ispaniya bilan chetda uyda ham o'ynadik. Egipt bilan ham o'ynadik. Примерно kuchini ham boshqa to'g'ri aqa o'zgarish tarkib keldi. Baribir battagi tarkib bilan bir 70-80% o'zgargan tarkib bor edi. Lekin o'sha murabbiy, o'sha sxemada nafaqat ular, butun o'sha Ispaniya futboli, o'sha terma jamoalar bir strategiyada o'sha bir xil o'ynashyapti. Abaronadan chiqayotganda pressingga qanaqa borayotgan ularni futbolchilarga ko'rsatdik. Mashg'ulotlarda o'sha epizodlarni tashkil qilib, ular mana shunaqa bitta jamoa bunaqa pressing ularga o'xshab pressing qilyapti, biz qana chiqib ketsak bo'ladi yoki ular to'p bilan bo'lganda biz qana pressing qilgani qilishimiz kerak. Shu narsalarni albatta mashg'ulotlarda o'tib, teoriyada ko'rsatib, qara, mana shu bunaqa bekitishing kerak, albatta bunaqa qilishing kerak. Targ'alli ko'rdik, chunki kutsak ham bo'lardi, epizodlar bilan biz kutdik ham, epizodlar bilan agressivni pressing ham qildik, har taraflama balansda ushlab harakat qildik. Shuning uchun batta hech qo'rqadigan yoki himoyaviy biz uni olib qarasalaring agar unaqa imkoniyat ham bermadik. Ayni birinchi bo'limda ham imkoniyatlari shu bizni rostdan ham shuncha moment qildi, uralmadi degan narsa yo'q. Agar bo'lsa 2-3 ta epizod bo'ldi. Bittasi birinchi bo'limda o'sha umuman biz ularga deyarli vaqtda unaqa ishi ham bo'lmadi. Ya'ni 5 ta himoyachimi, 4 tami batta u rol o'ynamaydi. To'g'ri pressing qilsak, to'g'ri bekitsak, balans bo'lsa, hujumdan yarim himoya, himoya o'shanda. Xo'p, men bu savolni gapingizni bo'laman, yana bir bor bekor berayotganim yo'q. Biz Ispaniyadan 2-chi golni urdirgan vaziyatimizda, bu yerda Abdurov Boriyev bilan endi meni tushunishim bo'yicha, Umarali Rahmonaliyev joy tanlashda xato qilib qo'ydi. Bu yerda Ibrohim Xalilning ham xatosi bo'ldi. Endi men nimaga unaqa deb o'yladim? Demak, Ispaniya pozitsion hujumga o'tgan paytida bizni futbolchilarimizda shpargalka bo'lish kerak edi, kim qatta turishi kerak bo'yicha. Va aynan zarba zonasi 14-chi hududda hech kim yo'q edi o'sha payt. Ну, у o'yinda bir ikkita shunaqa epizod bo'ldi, albatta. Hatto birinchidan ikkinchi bo'limda ozgina hujumchilarim charchagandan keyin, chunki hujumchilarga ko'proq bog'liq narsa. Ular himoyachilarni to'pni o'yin kirishiga yo'l qo'ymaslik kerak, bemalol. To'g'ri, to'g'ri bekitish kerak edi, plan bor edi, qaqib yuborsa bo'ladi va qanaqadan strechni olib chiqsak bo'ladi, chunki ularni ichkariga olib kirsa, mahorat tarafdan ham, ularni bir-birini tushunish tarafdan ham qiyinchilik tug'dirish ehtimoli bor. Daje o'shga borganda ham nimani bekitishimiz kerak, nima qilishyapti, ularni ham o'qitirganmiz. Ну, o'sha epizodda qattadir albatta Buriyevda ham, Umaralini ham olgan, Ibrohim Xalilni ham o'sha epizodda o'rtani bekitsa bo'lardi. Ular himoyaga bos, himoyani o'rniga tushib, deyarli himoyachi ham, yarim himoyachimiz ham bitta liniyada bo'lib qoldi va bo'sh zonada ketayotgandi. Bu albatta qattadir o'sha paytda charchoq bilan ham olsa bo'ladi, chunki birinchi bo'limda ham ancha harakat qilishdi. Yana o'sha kuni soat 3 da baribir issiqligining ta'siri edi. O'sha epizodda konsentratsiyani yo'qoldi va pozitsiyasini yo'qotishdi. Elementarni joyida turishganda yoki o'sha zonani bekitganda bu vaziyat bo'lmasdi. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Buni ko'rsatdik, o'qtirdik. Qanaqa deyapmiz? Nimaga san batta turibsan? Himoyachi turibdi-yu, san batta nimaga kerasan? Ana sana zonaga mashqga chiqsang bo'ladi. Tushuntiryapsiz. Da, tushuntirilyapti. Yoki dasi pas ketayotganda ham, san chiqganda ham bu epizodni yo'qqa chiqarsang bo'lardi. Ну, o'sha epizodda bo'ladi-yu, baribir konsentratsiya nimadan yo'qoladi? Odam charchagandan yoki qanaqadir hozir harakat qildi, qaytayotganda o'zini avtopilotchi bo'ladi-yu, shunaqa epizodga duch keldi. Ну,
Afsus, shunaqa gol kirib ketdi. Undan keyin prinsipi to'parlanishdi. O'zgarishlar qildim, sразу kuchaytirdim va ancha bosim qildik. O'yinning 3-chi qismi bizning qo'limizda ostida o'tdi. Ancha bosim qildik, ular ancha qiynaldi. Ispaniya chiqishga qiynaldi, to'pni nazorat qilishga qiynaldi. Ancha biz ularni bosim qilib, ancha epizodlarga ega bo'ldik. O'yinda oxirigacha bosim qildik. O'shaning uchun bu futbol bitta tarafi shu biz ko'rsata oldik, shu biz o'sha jamoalardan naq kuchsiz basmiz. O'sha o'zi ko'pi men tushunib turibman, chunki biz oldimizga yuqori vazifa qo'ydik, medallar bilan qaytish. O'zi umuman olganda rahbariyat tarafdan, hamma tarafdan bizga eng asosiy vazifa bu olimpiadaga chiqish edi. 3 yil, 3.5 yil davomida harakat qildik. Musobaqa avvalida rahbariyat qanaqa vazifa qo'ygan? O'ta oldimizga qo'yilgan eng asosiy vazifa olimpiadaga chiqish edi. Biz chiqdik, xudoga shukur. Muxlislarimiz bilan birgalikda birlasha oldik. Bu bugungi narsa. Biz o'sha birinchi Osiyo chempionatida Toshkentdagi o'shanda birlasha oldik. O'shanda biz muxlislarimizdan biz ularga ishonchni oqlashga qildik, harakat qildik. Ular ham biz bilan birgalikda, chunki men buni hech qachon skrivat qilganim yo'q, ular bizga katta kuch, motivatsiya, dalda berishdi. Bu eng yoqimli, eng zo'r narsa edi, chunki o'sha Iroq bilan o'yindan boshlandi, chunki nesprovedlivlik joyi bor edi, nima bo'lsa ham bizga ular rosa o'zini qo'llab-quvvatlashlari bilan bizga zo'r energiya berishdi. Biz bundan naborot yaxshi kuch olib harakat qildik. Men bolalarga ham tushuntirdim. Bu bizga bosim bo'lmas kerak. Kelgan muxlis bizga muxlislik, biz bilan birga biz ulardan yaxshi energiya olaylik, naborot harakat qilaylik. Bolalar ham buni yaxshi tushunishdi. Naborot ulardan yaxshi energiya oldik, muxlislarimiz ham bizdan yaxshi energiya oldi. Birgalikda birlasha oldik. Bizning kuchimiz ham har bir o'sha turnirda bo'lsin, Osiyo o'yinlari bo'lsin, Osiyo chempionati faqat muxlislarimizni bizga qo'llab-quvvatlagan. Bu yaxshi tarafi va bu to'g'ri narsa, chunki bu vatan jamoasi. Vatan jamoasi har doim kim o'ynashidan qat'iy nazar maydonga chiqildimi, hammamizning burchimiz, bayrog'imizmi, boshami kelib duoda yoki poddershka qilishimiz kerak. Chunki biz boshi davlat bilan to'qnashib kelyapmiz. Bu o'zimizda bir-birimiz bilan o'ynamayapmiz. Boshi davlatni eng kuchlari o'sha kim bilan o'ynashidan qat'iy nazar, o'shdagi futboli eng iqtidorli bolalari vatanni himoya qilayotgan jamoalar bilan biz o'zimiz jamoamizni, o'zimiz futbolimizni himoya qilyapmiz. Va shunaqa to'qnashuvlarda albatta muxlislarimiz ham biz ham harakat qilib bu narsalarga erishdik. Olimpiadaga yo'llanma oldimizga qo'yildi rahbariyat tarafdan, biz uddaladik, xudoga shukur. Undan keyin bizga hech kim olimpiadadan oltin medal yoki medallar olib kelasizlar, sizlarga shunaqa vazifa degan narsa yo'q edi. O'zimman uni man biz murabbiylar shtabi yoki maksimalist bo'lganingiz uchun futbolchilar birgalikda bolalar nima qilamiz deb borganga yarasha biz aylanishga bormaymiz, darhol harakat qilamiz, medallar bilan kelishga harakat qilamiz, shunaqa tayyorgarlik ko'ringlar, shunaqa nastroy qilaylik. Biz o'zimizga shunaqa vazifa qo'ydik, albatta bo'lishdik. Har kimdir so'raganda ham boshqasida ham biz albatta harakat qilamiz, atdan medallar bilan birinchi o'rin olishga harakat qilamiz, shunaqa niyatda boramiz. Rahbariyat bizga unaqa medal olib kelasizlar, munosib borib yaxshi ishtirok qilib qancha uzoqqa borsa futbolimizga ham hamma taraflama yaxshi bo'ladi deb shunaqa niyatda, shunaqa maqsadda biz naborot o'zimizdan chiqqan narsa to'g'ri, balkim to'g'rimi, noto'g'rimi bu narsa kimidir ishondim. Kim emas, hammani ishontirdi. Da, prinsipi bu o'z-o'zidan bo'ldi, biz kuchimizga baho bera olmadik yoki boshqa. Ko'rdilaring, Ispaniya bilan ham, Egipt bilan ham, mayli Dominikani ham yomon jamoa emas. Biz munosib harakat qildik, ulardan kam joyimiz yoki ular bizdan bir kalla ustun, ular bittasi finalda, bittasi yarim finalda hozir 3-chi o'rin uchun o'ynaydi. Jamoalar yaxshi jamoalar, biz ularni fonida ham biz ham yaxshi jamoaligimizni ko'rsata oldik. Bu ham real narsa edi-da. Sabablari bor, bor narsa o'sha aytganimdek, biz bari birinchi marta chiqayotganimiz, keyin tajribani yo'qligi, keyin bu Osiyo chempionatidan keyin qisqa muddat bo'lgani uchun bari biz o'zimizga mashhur xursandchilikni sindirish uje bo'ldi. Uje faqat
spokoyna olimpiadaga tayyorgarlik uchun o'ziga yarasha tayyorgarlik tarafdan keyin tarkib tarafdan oxirgacha kim olamiz, nima qilamiz? Kim atta o'zgardi? Ro'yxatingiz ham o'zi. Ko'p narsa 18 tallik tarkib ko'p narsa bilan duch keldik. Bular biz har kuni keladigan narsalar emas-da, bizga ham. Ya'ni bu hammasi bir paytda. Da, imtihon narsa-da. To'g'ri, biz kuchimizni shu biz eplay olamiz, ulardan o'sha eng kuchli, atta eng kuchli terma jamoalar yig'ilgan va biz ulardan hech qanaqa kam joyimiz yo'q. Biz yigitlarimiz ham munosib, mana o'yinlar ham ko'rsatdi. No, rezultat bo'lmadi. Mayli, buni o'ziga yarasha faktorlari bor yoki kamchiliklari bor. No, umuman olganda biz uchun qisqa muddat, albatta 18 tallik tarkib, tayyorgarlik, sostav, keyin o'tdagi to'qnashgan jarayonlar, no, keyin biz baribir Egiptga qarshi yoki boshqa neravnih usloviyak deydi-yu, chunki ular Nantda birinchi uchrashuv o'tkazyapti, ikkinchi uchrashuv o'tdi, hech qanaqa periyezdi yo'q. Biz birinchi uchrashuvdan keyin yo'lga chiqyapmiz. Qanaqadir faktorlar, no, ichidagi ham o'sha organizatsion vaproslarda ham stressli situatsiyalar, da, to'g'ri, bular ham qanaqadir rolni o'ynagan, no, aslida biz har bir uchrashuvda yaxshi harakat qildik, borimizni berdik, o'yinimizni ko'rsata oldik. Da, imkoniyatlarimiz bo'ldimi? Bo'ldi. Uralmadik. No, bu uje deta mahorat, deta individuallik, deta bosim, deta hali tonusda bas. Uni ham ozginada hamma narsadan bor narsa. Agar ozgina omad yetishganda, no, bizga agar buni olib qarasangiz, qanaqa golda kirib ketdi. Birinchi uchrashuvda ham, ikkinchi uchrashuvda ham, uchinchi uchrashuvda ham, no, bitta mo'shta o'sha aytganingizdek Ispaniya bilan ikkinchi gol qakota rabochiy to'p bizni qanaqadir kichkina xatolarimizdan foydalanishdi. Bundan tashqari biz unaqa imkoniyat bermadik hech bitta jamoaga, shu bizni varatamizda qanaqa qo'shilaman fikringizga. Biz naborot ko'proq imkoniyatga ega bo'ldik, no, biz foydalanilmadik. No, birinchi gol standartdan, no, omadsizlik ham, balki biz to'g'riroq o'ynaganimizda ham, u ham uni ham olib chiqsak bo'ladi, no, blizinga tegyapti, ozgina boshqa joyga atskok bo'lishi mumkin, именно o'sha joyga tushyapti, atta chutni darabotga kirib ketyapti. Ikkinchi gol, ikkinchi o'yinda Egiptga qarshi o'zimizga o'zimiz yo'q joydan gol o'tkazyapmiz. Polni o'sha golni anaqasi bo'ldi keyin. Oxirigacha o'sha turdi. 4 ta gol qo'yib yorgan bo'lsak, bittasi agar Ispaniyani ikkinchi golni olmasa, 3-chi gol ham 4-chi gol ham Dominikaga o'zimiz olib keldik. Varatar noto'g'ri pas berdi, zachem aqa beryapti, уже oldinroq qo'ynasa bo'lardi, perexod bo'lyapti, penalti bo'lyapti. Ya'ni Temur aka, bitta narsa so'ramoqchi edim. Lekin, no, mana shu aytmoqchi bo'lganim qanaqadir ne znаю, o'sha shu kichik faktorlar yig'ilib katta muammoga aylandi. Yoki o'sha omad, no, balkim birinchi marta chiqganimiz, da, Yaponiya ham chiqdi tan boshqa, no, ular uchun birinchi marta bas bu narsa. Men o'ylayman, ular Osiyoda chempion bo'lgandan keyin o'sha olimpiada yo'llan ularda da xursandchilik bo'lgandir boshqa, no, ya'ni demu, kak bizdaqa butun davlat masshtabida qabul qilinmadi u narsa. Ya'ni chunki ular uje nechmi o'sha birinchi olimpiadasi bas. Bizga o'xshab Izrail ham xuddi shunaqa birinchi marta chiqib, ular ham tarixda uje o'sha necha yillar chiqilmaganmi yoki umuman chiqilmagan, chunki murabbiy bilan biz yaxshi edi, ularda ham boshchi qaraldi, ular ham qolib ketdi. Ular ham qolib ketdi, hatto ular ham yaxshi jamoa edi. Bo'ldi, mana shunaqa. Ну, eng asosiy ko'rdik, kuchimizni ko'rdik, o'ynadik, yomon o'ynamadik. Hatto darajada birinchi uchrashuvdan keyin Ispaniya murabbiyi prinsipi Toshkentga kelganda ham baribir уже tanirdik. O'yindan keyin bilmadim, ko'rsatdimmi u momentini, ko'rsatmadimmi? Qosh-qosh quchoqlab, meni rostdan ham meni yengil tortdi. Yomon, men no, bo'ladi, qo'lini berib, mana bilan yo'q, manaqa quchoqlab. No, ularda ham balkim bosim bor edi. Birinchi o'yin bizni ham yaxshi tanirdi, chunki biz operatorimiz ham uni operatori bilan aloqada edi. O'shda biz baribir shahar ichida bitta joyda edik. Deyapti, biz deyapti, butun o'sha 2 hafta faqat sizlarga tayyorgarlik ko'rdik deyapti. Sizlardan birinchi uchrashuv o'sha Toshkentdan keyin murabbiy rostdan ham ko'chirdi deyapti. No, mayli, eng asosiy men yigitlarga ham aytdim, biz ham yaxshi tajribaga ega bo'ldik, rosa o'sdik, chunki xohlaymizmi xohlamaymizmi o'samiz, chunki bizning futbolimizda bunaqa narsa bo'lmagan avval, buni hali hech kim ko'rmagan. Da, xuddi shunaqa o'tdik, duch kelgan narsalarimizdan chiqish kerak-ku baribir.
nima deydi? Instinkt yo'q hali. Ustoviga tashab qo'ysang, odam chiqishga harakat qiladi, harakat qilgandan keyin o'sadi, bir narsani o'rganadi. Xuddi shunaqa bo'lib qoldik. Shunaqa jarayonga tushdik. Tushunib turibmiz ahamiyati, muhimligini, boshqa narsani, organizatsion vaproslar bo'lsin, Ispaniya birinchi raqib, eng kuchli jamoa, hamma narsani bilgan holda harakat qildik. Bolalarga ham aytdim-da, bolalarni birinchi uchrashuvdan keyin sразу aytdim, teoriyada ham birinchi ko'rsatdim, mana shu yerda qara nima qilsak bo'lardi, vaqtda nima qilsak bo'lardi, mana shu yerda ozgina epchilliroq bo'lganda battan urib ketsak bo'lardi, mana shu yerda qanaqa xato qildik. Ko'ryapsizlarmi, bizga bu komanda просто kuchimiz yetardi bu o'yinda g'alaba qozonishga. Mana shu faktlardan biz ne darab o'tirdik? Biz mana shu yerda yaxshiroq o'ynasak bo'lardi yoki mana shu yerda mana shunaqa qilsak bo'lardi. No, любом случае nima bo'lgan taqdirda ham o'yindan keyin ham oxirgi o'yin. Bolalar nima bo'lganda ham mayli nasib bu narsa dedim. Hammalaringga rahmat, harakat qildik, ishladik. Zo'rlik ana qiyin paytlar ham bo'ldi, boshqa ham bo'ldi. Kritika ham bo'ldi. Endi etishga harakat qildim. Internetlarda kamroq o'tiringlar, o'qimanglar. No, ayrim joylarda baro kimdir konsentratsiyasini yo'qotdi, atdi deb ham vaqtimiz yo'q hozir. Kimdir, no, negativ kommentlar o'qish kerak. Komment yoki kirish, bolalar, bizda har ikki kunda o'yin, bizda vaqtimiz yo'q hozir chalg'ishga. Biz o'yinga konsentratsiya bo'lishimiz kerak. Boshqa narsani o'ylamanglar. Mashqda bo'linglar. Sizlarga bu negativni atrajatsiya qilmas. No, mayli, bu odamzod shunaqa, xohlasammi yo'qmi, chalg'aydi. Inson faktori bor-ku. O'shaning uchun bolalarga ham aytdim, nima bo'lganda ham sizlarga ham foydali bo'ldi. Bolalar ko'rdi, o'sishdi aniq. Chunki komandalar yaxshi edi. Kurashlarda qatti boy bergan kurashlarimiz bor, naborat yaxshi taraflarimiz bor. Buni sezgandan keyin aniq bundan aminman, bolalar ancha o'sdi. Ertaga yana bunaqa narsaga duch kelsa, ular uje tayyor. Har taraflama tayyor. O'sha yosh kattalar deymiz, no inshaalloh bularga ham foydali bo'ldi, bu aniq. Ertaga jahon chempionat saralashlari turibdi. Tayyor bo'lish kerak bunaqa to'ylarga. Nasib bo'lsa jahon chempionatga chiqsa, atta ular уже примерно o'sha stadionlar, o'sha atmosfera, komandalar bu zo'r narsa. Muxlislarimizga ham xuddi shunaqa organizatsiya, shuncha muxlisni olib ketish, olib kirish, olib ketish, maydonda muxlislarimiz eng zo'ri, menimcha bu musobaqada muxlislarimiz bo'ldi. Andijon muxlislari bo'lsin yoki qolgan o'sha qo'shilib borgan muxlislarimiz rostdan ham zo'r atmosfera qilib berishdi. Qodirbek aka sizga layk ketdi. Da, zo'r atmosfera qilib berishdi va to'g'risini aytsam, ular ham hammasi zo'r stadionlarda, Fransiyaning eng zo'r stadionlarida kirishdi. Paris Saint-Germain stadioni, Nant stadioni. Maza qilishdi ular ham. No, bu ham o'ziga yarasha tayyorgarlik rolini o'ynab yuribdi. Ertaga jahon chempionatiga chiqsa qanaqa oboriladi. Bular birinchi marta ko'p 100% bilaman, shu birinchi marta o'zi bunaqa maktabdagi futbol birinchi marta-ku o'zi. Birinchi marta chiqishyapti, birinchi marta. Ertaga nasib bo'lsa inshaalloh chiqamiz bundan. Men aminman, chunki yigitlarimiz ham yaxshi, o'zi imkoniyatimiz yaxshi. Chiqqandan keyin uje yangilik bo'lmaydi. Bular yana ham yaxshiroq, yana ham baza bilan borishadi. Qanaqa yana nima qilsak bo'ladi? Zo'r poddashka bo'ladi. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? U holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsu sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa Sportsu saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Aha, Timur aka, menda bitta fikr bor edi-da, men bu fikrni aytib o'tib ketaman. Avvalgi podkastda ham aytgandim, o'zingizga ham aytaman.
Endi men o'ylashim bo'yicha Ispaniya bilan o'yin biz uchun burilish nuqtasi bo'ldi. Qaysi ma'noda? Ham ruhiy, ham jismoniy, chunki biz ruhan ham, jismonan ham Misrga qarshi o'yinga charchab yetib keldik har tomonlama. Plus bu yerda nima deb o'ylaysiz? Musobaqadan avval masalan, siz cho'chimasdan aytdingiz-ku. Men unaqasini kam ko'ramanda, ayniqsa O'zbekistonlik murabbiylar orasida. Biz u yerga tomoshaga ketmayapmiz, natija qilishimiz kerak, medal bilan qaytamiz orqaga deb. Bu har doimgidek Kapadzeni gapi. Chempionlik uchun esimda bor, Yaponiya bilan o'yindan keyin finalda yutqizgan yildan keyin kelganimizda hamda suhbatlashganimizda siz Olimpiadaga borgandan ko'ra o'sha Osiyo chempionatini yuta olmaganingizdan ko'proq xafa edingiz deb o'tirib gaplashganimizda. Endi siz maksimalist odamsiz. Nima deb o'ylaysiz, o'sha maksimalizm Ispaniya bilan o'yin, Ispaniyaga mashi o'yin oxirigacha yelkasiga qo'limiz tegib turdi, oxirida uzoqlashib ketib qoldi finishga. O'sha ham bizga qanaqadir bir ruhiy zarba bermadim, chunki bu yerda aytilgan katta gaplar, bu yerda juda ham katta muxlislar armiyasi. To'g'risi sizni bronza yoki oltin medal olishingizni tasavvur qilish oson, hatto bu tasavvurimizda amalga oshib qolgandek bo'ldi. Ya'ni har safar aytyapsiz, gapingiz dudasidan chiqyapsiz. Final, Olimpiada yo'llanmasi, final, Olimpik proyektini muvaffaqiyatli mana eng pik nuqtasiga olib chiqdingiz. Hamma aytayotgan gaplaringizni uddalab kelyapsiz-da. Olimpiada paytida endi medal deyapsiz. Endi hammani xayolida, endi shaxsan men ham shunaqa deb o'yladim. Raz Timur aka shunaqa deyotgan bo'lsalar, demak, biz medal olishimiz kerak ekan va bitta o'yin Ispaniya bilan yaxshi o'ynab turib yutqazyapmiz. Men o'ylayman, burilish nuqtasi bo'ldi o'sha guruh bosqichidagi. Ну, to'g'ri, aytganingiz to'g'ri. Prinsipi men haligacha ham so'zimda shu bizning kuchimiz yetmasdi, yeta olmayman. Yetardi, men yigitlarga ham o'zimizga ham shu ana Ispaniya o'ynadik, finalda o'ynayapti. Mana biz ham o'ynash ehtimolimiz bor edi. Egipt ham polfinal 3-chi o'rinni o'ynayapti. Ну, gap unda bas, gap to'g'ri aytayapman, bizga vaqt yetmadi. To'g'risini aytsam, o'sha Osiyo chempionatidan keyin Olimpiada yaqin bo'lgan uchun o'zi mana shu xursandchilik ko'p narsalar, tayyorgarlik jarayon, mashhurlar bizni ozgina to'g'ri oldimizga qo'ydik, etdik. Ну, bular bilan to'qnashib kelganimizdan keyin baribir bizni ozgina qiynadi. Ну, unga qaramasdan ham bilmadim, ozgina omad bizga nimagadir, biz o'sha Indoneziya yutganimizdan keyin ozgina ну, не знаю, может o'sha vazifani bajarganimizdan keyin ozgina bo'shashdik. Ne to'g'risi bo'shashdik. Ko'p narsa bilan duch kelishni boshladi. Xursandchilik o'z yo'lida bo'lsin. O'yinchilarimiz ketgani, finalda ham yomon ishtirok qilmadik. Penalti ura olmayapmiz. Da, вот o'sha продолжениесі ketyapti. Nima sabab? Ну, mayli, bu har bir narsani. Ya'ni bayram tugamayapti bizda. Da, Xudoning irodasi bor, boshasi, Xudoga shukr. Mayli, hech qachon biz nolimaymiz yoki bosh narsa. Bu ish, bu jarayon shunaqa. Albatta, men muxlislarimizni xursand qilmoqchi edik, aytgan gapimiz ustida turmoqchi edik. Ну, ayrim sabablar nasib qilmadi bizga bu narsa. Ну, в любом случае biz harakat qildik, to'g'risini aytsam, bolalarga ham tushuntirishga harakat qildim, ular ham tushundi, harakat qildik birgalikda, chunki bu yutuq mayli hammamizniki, но birinchi o'chirda biz o'shda, biz harakat qilsak bizga yaxshi-ku, davay, но aytayapmanim, buni hozir analiz qilish, mana birinchi tajriba bo'lgani uchun va nimalar bilan duch kelishimizni oldindan ko'ra olmaganimiz, duch kelganimizdan keyin undan chiqish qanaqa chiqamiz, nima qilishimiz kerak, bu ham balkim qanaqa ta'sirlarini qilgandir. Mayli, bu hozir уже tarix, любом случае aytayapman, biz uchun hammamiz uchun foydali bo'ldi. O'shaning uchun tushunarli. Bo'ldi, men sizni qiynamoqchi emasman. Misr bilan o'yindagi mag'lubiyatdan keyin yigitlarimizni ko'zida futbolga to'ymagan his bo'ladi. Futbolchida masalan bo'ladi, zaxiradan o'yinga tushgan futbolchi 15-20 daqiqa yuguradi. Endi ochilganda o'yin tugab qolsa, bir atrofga alanglab qoladi. Yana o'ynagisi kelayotganini sezasiz. Biz hamma futbolchimizda shunaqa holat bo'ldi ikkinchi o'yindan keyin. Ya'ni o'yin tugadi, biz yigitlar futbolga to'ymagani ko'rinib turdi ko'zda. Chunki rezultat bizniki bo'ldi. Bizga vaqt edi. Yana urishimiz kerak edi. Hatto durang qilganimizda oxirgi turda bizda shans bo'lardi. Bu narsani biz tushungan holda
Ну, аламнисы гол қойвордик, лекин вақтимиз бор эди, бу тенглар. Афсусланиб, ану бўлди, плей-оффга чиқамиз деган ҳисдан кўра футболга тўймаганлиги кўриниб турди футболчиларда. Мен шунисини ҳайрон қолдирдим. Ну, в принципе, йигитлар этипани настрой тарафдан, бош тарафдан ҳаракат қилдик. Ҳеч анақа батта ҳеч битта футболчимга ёки эътироз ёки бош нарсада, может, қаттадир недоработкалар бўлиши мумкин ёки состатуну, в принципе, ҳаммасига имконият беришга ҳаракат қилдим. Бошда ўша айтганимиздек 18-тали эдди, кейин 4-та захирада бўлади, бошда билмай турдик, қанақа ўзгарди, фақат заключение кўриш керак, ростан ҳам жароҳати борми? Йўқ, ҳатто в принципе бу тарафдан ёрдамлашди. Эддик, машинага озгина жароҳати бор, унақа келиб текширув ёки бош нарсалар бўлмади. Элементарно o'zgartirishlar qilib hammasiga birinchidan imkoniyat berdim, hammasidan foydalana oldim kerakli paytda. Ну, aytayapman, biz uchun birinchi marta, birinchi tajriba bo'ldi. Ya'ni tushunmay qoldi shekilli futbolchilar nima bo'lgan. Aytayapman, ular ham, men ham shunaqa jarayon tezda bo'ldi, chunki birinchidan vaqt kamlik qildi, ikkinchidan ko'p narsa bilan to'qnashib keldik. Qanaqadir biz uchun yangilik bo'ldi. Mana Misr bilan o'yinda juda ko'p soatingizga qaradingiz. Asabiysiz. Men aytaman, siz uncha asabiy ko'rmayman. Juda asabiylashdingiz. Vaqt uchib ketgandek bo'lsa kerak, bosh turdirib olganimizdan keyin. Конечно, qancha harakat qilsa ham vaqt bizga yetarli bo'lmayapti-da, chunki shansimiz ham bo'lyapti, undan foydalanmadik. Borgan sari baribir qiyinlashyapti. Ular ham Egiptdan tushunib turibdi, ular ham himoyadan yaxshi aniq qilib kontratakada harakat qilmoqchi. Jamoasi yomon emas, yaxshi jamoasi. Fransiya bilan ham teng o'ynadi-ku. Yo'q, aytayapman, yaxshi jamoalar va biz uchun ne znaю, foydali bo'ldi, eta aniq. A to, что nimadir yetishmadi, ne znaю, buni aytayapman, biz uchun bu birinchi marta bo'lgani uchun hozir ba'zi o'sha turnir davomida ham yoki turnirdan keyin ham murabbiy shtabimiz bilan ham o'tirganimizda ham hammamiz, men ham nech marta dedi, hozir agar bunaqa qanaqa nima bilan duch kelishimizni bilganimizda biz umuman boshqa yo'l tutardik, boshqa tayyorgarlik ko'rardik, boshqa balkim tarkib qilardik, ko'p narsani boshqacha qilardik-da, no buni oldindan ko'rish iloji yo'q hech kimning. Da, no faqa to'qnash kelmaguncha bilmas ekansan, chunki no ertaga olimpiadaga nasib bo'lsa, yana chiqilsa, no boshqa murabbiy bo'ladi, boshqa bolalar bo'ladi. No, men maslahat bera olaman ularga, to'g'ri maslahat. Boshingizdan o'tganimda yoki rahbariyat yoki kim borgan, mana shunaqa buni oldini olish kerak, buni qilish kerak, uni qilish kerak degan maslahat bera olamizda. Uje ikkinchi olimpiadaga chiqilsa, unaqa bayram bo'lmaydi birinchidan. Uje attan kutiladi bir narsa. Biz bayram qilib bo'lganmiz, endi natija qilinglar deyim. Xuddi shunaqa. O'shaning uchun mayli, nasib o'shaning uchun birinchidan o'sha hamma muxlislarimizdan matbuotimiz bo'lsin, jurnalistlarimiz bo'lsin, hammasiga birinchidan minnatdorchilik bildiraman, rahmat aytaman. Chin qalbdan rostdan ham har doim biz bilan bo'lishdi. Yaxshi kunda ham, yomon kunda ham biz ham o'z navbatda har doim ularni xursand qilishga harakat qildik. Har bir musobaqada vatan deb, muxlislarimiz deb ularga ishonchini oqlash uchun harakat qildik va o'ylaymanki, ko'pincha oqladik ham, xursand bo'ldik, birgalikda xursand bo'ldik, ko'p xonadonga xursandchilik olib keldik, bu eng zo'r narsa. Olimpiada da'vatdan ham xursandchilik qilmoqchi bo'ldik, no nasib bo'lmadi. O'shaning uchun agar qattadir nimalar bo'lgan bo'lsa, birinchidan uzr so'rayman, bizdan rozi bo'lishsin. Biz rostdan ham borimizni berib harakat qildik, da qattadir balkim tajriba yetmadi, qattadir ne to'sta kuchimiz yoki imkoniyat, qattadir vaqtimiz yetarli bo'lmadi. Biz uchun ham yangi opit bo'ldi, kak hammamiz uchun yangi bir anaqa bo'ldi, tajriba bo'ldi bu narsa. O'ylaymanki, bundan biz hammamiz to'g'ri xulosa chiqarishimiz kerak, lekin kimdandir men u press konferensiyada ham aytdim, muxlislarimdan ham, jurnalistlardan ham hech qachon futbolchilarda tanqid bu normalda, har doim. No, lekin tanqid orasida eng zo'r tanqidni aytaymi? Butun ijtimoiy tarmoqda aylanganmi? Temuriylar va Jaloliddinlar futbol o'ynashmagan degan gap eng flash mob bo'lib ketib qoldi, hattoki hamma yozdi. Mana muxlislik masalasi haqida gap ketar ekan. Olimpiadadagi mana shu 3 ta o'yindan keyin, menimcha sizga futbolchilik davringiz
murabbiylik davringiz hammasini qo'shib hisoblaganda ham muncha ko'p tanqid manimcha uchramagan bo'lsangiz kerak tanqidga. O'sha butun futbolchi murabbiylik karyerangiz bu deyarli 20 yildan oshiq vaqt haqida gap ketyapti. O'sha hammasidagi tanqidlaringiz bir tomon, mana shu 3 o'yindan keyingi tanqidlaringiz bir tomon bo'lsa, bu tomon manimcha og'ir tosh bosib ketsa kerak. No, albatta ozgina og'ir botadi, xohlaymizmi yo'qmi, baribir. No, futbol shunaqa narsa-da, biz buni tushunib turibman. Og'ir botgani biz to'g'ri, balkim ko'proq uyga munosib edik. Men hech qachon tanqidga yoki boshqa narsaga hech qachon nima tanqid qilyapti yoki yomon ko'z bilan qaramayman. Navbat tanqid bormiz, bu narsada kamchiliklarimiz bor. Но agar bu справедливый narsa bo'lsa, to'g'ri tanqid bo'lsa, но biz esimizdan chiqarmasimiz kerak. Biz 3.5 yilda 4 bu katta musobaqada ishtirok qildik. Bu 3.5 yilda bu bitta bronza, 2 kumush va olimpiada yo'llanmasi. Xuddi shunaqa, bu 10 yil ichida emas, yoki bu 3.5 yilda 4 katta musobaqa bu qancha kuchimiz oldi? Qancha energiyamiz oldi? Plus Olimpik bilan Pro ligadan o'tdingiz, Super ligada rekord natija qayd etdingiz, klub tarixi. Klub nima o'z Olimpik jamoasining eng zo'r natijasi. Xuddi shunaqa. O'shaning uchun biz bu kunga kelganimiz orqamizda biz ko'p narsani qoldirib keldik. Qaysi ma'noda qoldirib keldik? Biz futbolimizni, muxlislarimizni, vatanimizni, menimcha biz har bir musobaqada munosib himoya qildik va kerakli natijani qo'lga kiritdik. Da, no, birinchi o'rin bo'lmadi, no, kechirasiz, biz finaldamiz. Birinchi o'rin biz hammadan ko'proq xohladik, nasib bo'lmadi. Mana bu ham o'ziga yarasha qanaqadir faktorlar bor edi. No, это уже tarix. Tarix. No, biz bundan to'g'ri xulosa chiqardik, aniq, hammasidan o'sdik. No, qilgan narsalarimizni buni уже hech kim o'chiralmaydi, yoki boshqa shu bitta bu tarixsizlikki bo'lib qoldi. Bu hozirgi kunda o'shaning uchun biz futbolimiz uchun, umuman muxlislarimiz yana futbolga mehrini oshirish uchun biz jamoamiz katta rol o'ynadi deb o'ylayman. O'shaning uchun mayli hali aytgandek tanqid, no, futbol shunaqa. Men har doim futbolchilarga ham bosh, biz hozir yutishimiz mumkin, 3 ta 4 lekin bitta qatada yutqisak, joyimizga solib qo'yishadi. No, bu futbol, men to'g'ri tushunaman, lekin ko'p muxlislarimiz ham, jurnalistlar ham bu narsani yaxshi biladi. O'shaning uchun negativ ayrimlardan negativ keladi, ayrimlardan naborot. Men siz aytgandek ko'p bunaqa, lekin men kimni siz kam o'tirasiz, eshitmadingiz? Men kimni tanisam, kimni bilsam yoki даже notanishlarni faqat qo'llab-quvvatlashni sezdim. Bu menga dopolnительный kuch berdi. Yo, bu musobaqa avvalida hamma qo'llab-quvvatladi. Yakunlangandan keyin, musobaqadan keyin ham men ko'p yaxshi fikrlar eshitdim. Qaysi ma'noda yaxshi fikrlar? Nechu? Bu futbol munosib ishtirok qildilaringda bo'lmadi. No, adekvatni agar hammamiz qarasak, bunga o'ziga yarasha faktorlar bor. No, kuchimiz yetardi, chunki uchala o'yin ham ko'rsatdi, shu da, no, qaytib epizodlar hatto durmaydi, omad o'z yo'lida, chunki omad ham katta rol o'ynadi. Bizga kirib ketgan, no, bizni qani bizda ham bitta jinni to'p kirib ketmadi yoki bor narsa kirib ketmadi. No, это bunaqa narsa. Bu shu biz провалились yoki kimgadir vashi kuchimiz yetmadi degan narsa yo'qdi. Da, no, qattadir mani xatoyim bo'lishi mumkin, qattadir umuman o'sha aytgan narsalarim bo'lishi mumkin. Uzr, biz bu narsa bilan to'qnashib keldik. No, vaqtimiz yetmadi buni olib chiqishga yoki aniq qilishga. Umuman olganda o'sha faktorlarni chekkiga sursak, da, vaqtimiz kam bo'ldi, tayyorgarlik uchun tarkib tanlashda yoki hatto qanaqadir organizatsion vaproslar qaysidir hammasi detalni baribir ta'sir qilgandir, no, unga hamma narsani chetga olsak ham o'yinlarda biz yaxshi munosib harakat qildik. Albatta, o'yin borasida hech qanday e'tiroz yo'q. Temur Kapadze o'zini jamoasiga, shogirdlariga olimpiadada necha baho qo'ydi 10 ballik sistemaga? Bilaman, hozir eta nekorrektni yoki bunaqa deb aytishingiz mumkin, no, siz murabbiy sifatida bahoyingiz. No, to'g'risini aytsam 7 yoki 8. Qaysi biri? 7 yoki 8? Наверное, ko'proq 7. Demak, ko'ngiz to'lmagan joylari bo'ldi. Ko'p bo'ldi. Aytyapman, bizga ne to'shdi ularda xohishida yoki harakatida emas. Ular hammasi xohladi, hammamiz xohladik, hammamiz harakat qildik, lekin
ayrim joylarda biz yana yaxshiroq harakat qilsak bo'lardi. Nu bu ulardan to'lmadi, biz o'zimdan ham to'lmadi-da bu narsa. Chunki o'zingizga necha baho qo'ydingiz 10 balli sistemaga? Mana shunaqa, biz bitta jamoamiz, bitta anaqamiz 7 demak. 7 xohlasa, undan kamman. Ne to'g'risi gap bahoda emas, bizga prosta yo'q, ishtirokingizdan qanchalik ko'ningiz to'lganini bilish uchun berilayotgan savol-da bu. To'lgani yo'q, aniq. To'lgani yo'q, aniq. Bu bizga shu biz harakat qildik, munosib o'ynadik, tam omad yetishmadi, buni biz tushuntiramiz. Nu eng asosiy biz oldimizga qo'ygan vazifani dashib o'talmadik. O'tsak bo'lardi, o'talmadik. Albatta, bundan qanaqa natija yoki nima ko'nglim to'lishi kerak. Men to'lgani yo'q. O'shaning uchun na nastroyeniya ham bor, na nu bir tarafdan charchadik. Charchadik chunki hali aytganimizdek har bir musobaqa, oxirgi musobaqa ham uzoq bastdi. Undan tashqari olimpik ancha kuchimiz oldi. Men futbolchilarga ham o'zi shu xayrlashayotganda dedim, bolalar hammalaringga rahmat dedim. Shuncha yil birga harakat qildik. Keyinchalik dedim, omad sizlarga dedim, harakat qilinglar, terma jamoa bor. Hatto ham shansimiz yaxshi. Umuman olganda mendan rozi bo'linglar dedim. Kimgadir qattiq gapirgan bo'lishi mumkin, kimgadir anaqa qilgan, qo'ldan kelguncha dedim, men sizlarni bu darajaga olib chiqishga, kuchaytirishga, mana shu birgalikda mana shu natijalarga erishishga harakat qildik va erishdik ham biz ko'p narsaga. Bekorga mehnatimiz ketmadi. Rozi bo'lasizlar dedim. Mana qaranglar qancha oq chochim bor dedim. Mana shu 3 mana bunaqa bo'lsa 3 yil ichida bu rostdan ham katta jarayonda stressovoy anaqa mandim. Dedim, to'g'ri, kim bilandir ko'proq ishlaganman, kim bilandir kamroq ishlagan, kimgadir ko'proq gap tegan, kimgadir kamroq tegan. Dedim, har birlaring batta anaqalaring bor dedim. Bittadan soch tolalari stress bo'lgan bo'lsa, bu hayot mayli. Nima bo'lganda ham biz oldimizga qo'ygan vazifani vatan uchun boshqa 3,5 yil bu narsa bilan yashadim men. Bu narsa bilan yurdim, kecha kunduzi harakat qildim, chunki bu birinchidan mani yuzim edi, mani obro'm edi. Mehnatingizni oxirgi qismi edi, ko'rsatadi. Va umuman olganda bu terma jamoa, vatan jamoasi, bu vatanni biz juda yaxshi ko'ramiz va har doim tayyormiz-da, ko'p narsa bizning qo'limizda, qaysidir ma'noda bizning qo'limizda ba'zi nimadir, lekin Xudoga shukr, har bir musobaqada-da, oxirgi musobaqani olmasak, har bir musobaqada biz futbolimizni ham, vatanimizni ham yerga qaratmasdan harakat qildik. Aha, turnir yakunlangandan so'ng press konferensiya o'tkazildi va o'sha press konferensiyada suhbatimiz avvalda aytgandek biroz kayfiyatsizroq, charchagan holatda ishtirok etdingiz. Endi bu ta'sir qildigan faktorlarni sanagan uchun bu savolni takrorlab o'tirmayman. Va o'sha yerda bitta frazangiz juda mashhur bo'lib ketdi, juda keng targ'ib qilindi. Hozir aynan shu qismini mana shu yerga qo'yib ketamiz. O'tgan vaqtimiz umuman agar balkim tasavvur boshchi bo'lishi mumkin, biz birinchi kundan Olimpiadaga o'sha shaharchaga kelgan kunimizdan majora boshlandi. Futbol va boshqa narsalar bilan harakat qilishga to'g'ri keldi. O'zi aeroportdan tushishimiz bilan o'zi ikkita bagaj yuqaldi futbolchilarimizni. Shu bilan bir xildan keyin topildi. Hamma kiyimi bilan, butchalari bilan. Undan keyin aeroportdan shaharchaga ketgan yo'limizda adashib ketdik. Qayerga kirib ketayotgan chiqarmayapmiz, yarim soatdan yoki qirq minutdan ko'proq turdik. Avtobusdan chiqib ketsak, bilmay qoldi. Kirib ketgan joydan shaharchaga keldik. To'g'ri. O'zbek delegatsiyalar bilan birinchi biz keldik. Manimcha sportchilar ichida joylashuv masalasida kelganimizda albatta ikkita murabbiy va menejer komanda va bezapasnost shaharchaga kirolmaysizlar deyishdi. Sizlar akkreditatsiyalarni olib ularga eshik ko'rsatishdi, ular ham stressga tushdi. To'g'ri, bundan xabar bordi, shu ular alohida gostinitsa turadi, chunki shaharchada joy yo'q. Lekin kelishib ta'kidlayotganini albatta bu ozgina qanaqadir stressli situatsiya bo'ldi. Ertasiga to'g'irlashdi, dopolnительный akkreditatsiya berishdi, kunduzi kirib ketish chiqish uchun. Undan keyin kirdik, joylashdik, 5-qavatga berishdi, o'sha kunlar issiq edi.
Tencent'in işlerini yaptı. En kızıldığı o şey. Şaharca'da İspanya, İzrail ve Amalya vardı. Türk de camamın bitti. O şey korpus dedik. Futbol oynanana kadar korpus dedik. Bunlar kadro kaldı. Var. Tencent'in işler yaptı. Biz de işlemi yaptı. Çakırdık. Fazla toparlanmış. Bunların işlerini toparlanmadı. Su masalası problemi başlandı. Su kerek, su toparma yapacağız. Bunun maçına organizasyonların çıkıyordan maçına masalında kinki iş geçiyor. Kanakadır tahtalık kağıtla varken oku verişti. Ayısızdan çıktı oku verişti. Avtomat masaları buradın. Bu barın magazin oku verişti. İşgeli oku verişti. Menajer kemanda yok. Uzun yürü yürümden. Administrator yürü yaptı. Joylastik mahalle 200 indi meeting room pastı uyanma programı vakti veriyordu, uyanma bugün çizerdi. Bitti khananı meeting room kıldı, indi maşık, bitti faktura khanı var efendim, hatta 10 kişiden maşıkta parlamentin oldu zamanında. Hırlas, trenörke yerdesi bir, no, şakarçıda bastana verildi, o fitness fakat trenörke geçişte bir anı hoşça macera, avtobüs parda çatsa, yarım saat kutularda isimde, o'tirganda keyin reys va avtobuslar qo'ygan ularda o'sha shaharlarda bilan instruksiyasi bo'lmagani haqqa borish kerak nima borish kerak kartasini qo'yyapti ketyapti adashyapti har bir bitta trenirovkaga normani borib kelmadik 15 minutlik 20 minutlik yo'lda biz bir soatlab har doim bosib borib yana qaytishgan xuddi shunaqa kelasan ikki kundan keyin ovqat masalasi mayli uyani o'z yo'lida kelgandan keyin ikki kundan keyin uchta xonani bo'shatarkansizlar deyapti bu hamma narsa ispaniyadan oldin bo'layotgan har doim har kuni qanaqadir mojaro bo'layotgan narsalar bo'lmaozi xonalar bo'shatasiz qanaqa bo'shatadi o'zi bitta massajini kichkina xona bergandan katta xonaga o'tdik u xonasilar deb basaman o'qib ketishimiz kerak massajni xona bilmadim ikkita futbolchini xonasi va ikkita murabbiyni xonasi xullas janjal bo'ldi boshi bo'ldi faqat futbolchilar xonasi qoldi ham ikkita xonani bo'shatish kerak murabbiylar boshi korpusga ketishdi xullas ну faqat bitta man yana bitta murabbiy qoldi o'sha zanada o'zi ikkita murabbiyni tak boshi anaqadir gasinsada na trenirovkaga na mani tayyorlab o'tirib gaplasha olasan na bu ikkita murabbiy ну hamma narsa stressda futbolda o'ylashmas nima bunaqa bo'lyapti buni to'g'irlash kerak buni to'g'irlash kerak вот mana tomosha qildinglar aynan shu yerda siz nazarda tutgan narsa boshqa edi o'zi aslida mana tushunishim bo'yicha lekin buni boshqacha talqin qilib yuborishdi ya'niki bizni Milliy Olimpiya qo'mitasi taomsiz qolib ketganinglar suv bo'lmagani muammolar yana juda ko'pchilik shunaqa tushundiki jamoani ta'minot masalasi umuman biz tomon bu siz u yerda aytgansizki olimpiada tashkilotchilarini kamchiliklari haqida aytgansiz lekin buni noto'g'ri targ'ib qilishdi yo noto'g'ri tushunishdimi yo kimgadir shu kerak bo'ldimi bilmadim va siz juda noqulay vaziyatga tushib qoldingiz i plyus o'sha kunni o'zida olimpik proyektini boshqa shtabingizga topshirgan holda mavsum oxirigacha dam olishingizni aytdingiz va juda g'alati tuyuldiki bu yerda ikki xil fikr paydo bo'ldi ketayotganda hammasini aytib ketdi bu birinchi fikr yo ikkinchisi natijadan natija mana bunaqa bo'lgani uchun vaziyatni bu tomonga burib ketdi degan ma'noda shunga izoh bera olasizmi albatta birinchi navbatda man ham bu narsani ko'rdim eshitdim kecha bugun ijtimoiy tarmoqlarda bo'layotgan narsa mani press konferensiyamda ayrim detallarni olib boshchiga yetkazib kontekst qilib bilmadim nimaga bu narsa kerak edi man to'g'risini aytsam press konferensiyada o'sha kuni albatta na federatsiyamiz yoki olimpiya komitet yoki там ministerstvo sporti ularga hech qanaqa tegishli yoki boshqa ular tarafdan har doim bizni qo'llab quvvatlangan nima sharoit kerak bo'lsa qilingan chunki bu bizni birinchi musobaqamiz bas biz har bir musobaqamizda federatsiyamiz ham osiyo o'yinlarida ministerstvo sporti ham hammasi nima kerak bo'lsa har doim qo'lidan kelgancha yordamlashgan nafaqat bizga har bir sportchi uchun sharoit bo'lsin boshqa
Madde etib o'tgan narsam bu Fransiya O'r komitetiga tegishli narsa. Bu butun dunyo hozir bundan norozi bo'layotgani ustu. Fransiya tayyorbasdi umuman olimpiadaga, chunki organizatsion vaprolar tashkiliy tarafdan ko'p kamchiliklar ko'zga tashlandi. O'sha kuni aytsam bo'lardi, aytmasam bo'lardi. Men chin qalbimdan prosta o'shda kelgan jurnalistlarimiz yoki muxlislarimiz bilan bo'lishgim keldi, dardlashgim keldi, shu mashg'ul narsalar bilan ular ham bari sizlar ham eshitasizlar, shu butun dunyo, har xil davlatlar har doim norozi bu narsa bo'lyapti. Men endi detalni sizlarga nima bilan to'qnashib keldik, bo'lishgim keldi. Ne to'shda kimdir yomonlash yoki anaqa, daje o'sha Fransiyani ham yomonlashdan iroqman. Shu bunaqa organizatsiya qildilaring sizlar yomonsizlar degan fikrda ham biz просто yaqin olib dim mana shunaqa narsalar bo'ldi. Samimiy suhbat bo'lsa. Shu sizlar ham hatto tasavvurlaring bo'ladi, shu rostdan ham mana shunaqa Fransiya mana shu organizatsiya vaprolarida kamchiliklari bo'pti. Ну, ни в коем случае, что бу бизи bu narsa bizi rezultatimizga da, no qaysidir ma'noda konsentratsiyamizga, qaysidir ma'noda kamchiliklar baribir bizni xohlasizmi yo'qmi chalqatgan joylari bo'ldi. Bu просто bo'lishgim kelgan narsa. Hech qanaqasida kimdir bilmadim, men su masalasida kelgan kunimiz o'sha aeroportdan aytdim, bagajimiz chiqmadi, bir hafta kelmadi. No bardak. Avtobusga kelganimizda maket yo'qoldi. Ну, esdan chiqdi, keyin topolmadik. Kelgan kunimiz, ну, birinchilardan bitta birinchi keldik. Joylashuvda roja bizga butun paketni berishdi. O'sha xonalar ana 5-chi qavat sizlardiki, mana shu xonalar sizlardiki. Administratorlar hammani razmishat qildi. Mana shu xona massajni qilamiz, buni uni qilamiz, buni qilamiz. Lekin 2 kundan keyin kelishib yo'q, mana shu xonalar sizlardiki, biz 3 ta xonani bo'shatamiz. Qilib bo'shatamiz, o'zi joy yo'q, o'zi zo'rg'a sig'dik. Biz delegatsiyamiz o'zi katta. Mana shunaqa masala yoki kelgan kunimiz 2 ta murabbiy bilan 2 ta menejer bilan bezapasimiz umuman kirmaysizlar deyapti. Bejiklarni olib tashqarida o'sha o'zi aslida shunaqa bo'lish kerak edi, chunki joy kam edi, ular gostinitsada alohida turish kerak 4 kishi. Ну ну стрессовая ситуация baribir ular bu narsani kutmagan va hatto kiramiz, mayli qolmasaging boramiz degan narsada yo'q. Hozir ba ertaga endi kesalaring boshchi narsa qilib beramiz degan narsa qilishdi. Mayli shaharchaga keldik. Joylashdik, o'sha xonalarga joylashdik. Endi suv masalasida o'xtaryapmiz. Vrodi gidimiz bor, so'rasak, hozir bilmayapmiz qatdan nima qilish kerak. Borib tashqaridan, chunki bolalar kelyapti, suv qatdan olsak bo'ladi, ichish kerak, boshqa qilish kerak, aqa olib kira olmaymiz. Kechgacha mana shunaqa narsalar bilan duch keldik. Kechgacha keyin bejiklar berishdi. Bejik emas, mana taxtali kechga olib kelib berishdi. Keyin trenirovkaga borib kelishimizda muammo har doim avtobusda adashadi yoki kutamiz, qachon avtobus keladi, olib ketadi, issiqda kutib turamiz. Man просто mana shunaqa narsalar bilan to'qnashdim. Kimdir hatto suv mashg'ulotda suv bo'lmagan ekan, federatsiya qarayapti, shunaqa gaplar ham bo'pti. Bir cho'mtit edi, hech aloqasi yo'q narsalarda yoki ovqat masalasi vaqti umuman gapirmadi. Shaharchada ovqat ikkita bo'limga qilgan, biz tarafda bitta kichkina restoran qilgan, o'shda turgan bir 10 ta 15 ta zdaniya bordi. Ular hatto katta restoran bosh joyda edi, biz endi axir uzoqroqda ko'proq baxt kirardi. Da halol masalasida, boshqa masalalarda qanaqa to'qnashuvlar bo'ldi, halolmi yo'qmi, ну unaqa nolidik yoki qornimiz och bo'ldi, men unaqa narsa даже na gapirdim, na boshqa narsa. Lekin shu tomonga burishdi-da. Da. Buni menimcha o'zingiz ham sezgansiz-ku, aka, so'nggi 2 kun ichida bo'layotgan. Mana masalan. Yo'q, men to'g'risini aytsam, men unaqa Instagram yoki boshqa narsaga kirganim ham yo'q. Xo'p, mayli, unda yana bitta savol. Mana yaqinda kechami yo undan avval kunmi, bu ko'p bo'lmadi, Bahodir Jalolovning videoroligi. Ya'ni kim aytdi unaqada, mana bizda bunaqa narsalar bor, unaqa yonda murabbiy ham bor edi sportchimizni. Bu bo'lmagan gap, sharoitlar juda ham yaxshi, unaqa bunaqa deb bizning chempionimiz aytib o'tib ketdilar. Va buni 98% odam Timur Kapadzega aytildi deb o'yladi. Menimcha siz yaqinlaringiz ham albatta bu videoni tashlagan, tashib ko'rmadim desiz, shaxsan men ishonmayman. Bu butun O'zbekistonni aylanib chiqqan video. Yo, yaqinlarim emas, boshqalar tashladi. Xo'p, bir munosabat. O'zingizni ring qirolidek his eting. Diqqatlilik va tezkorlik. Men doimo xushyorman.
chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiorim. Ravon va shiddatli harakatlar sizni maqsadingiz sari eltadi. Finish chizig'ida birinchi bo'lish mening imtiyozim. Cherry Arizo 6 Pro bilan maqsadlaringizga erishing. Bu yerda men o'ylashim bo'yicha endi juda ko'pchilik endi bilmadim balki Bahodir Jalolov boshqa narsani nazarda tutgandir. Nur lekin 98% odam ichida men ham shunaqa deb o'yladim chunki sizga aytilgan gap deb o'yladim. Bunga reaksiyasi qanaqa bo'ldi? Yo'q, men hech qanaqa reaksiyam bo'lmadi. Men vaqti tushunmadim nima bo'layotganini. Birinchidan tez bo'lib ketib qoldi. Kecha mana shu narsalar bunaqa bo'layapti, bunaqa rus men. To'g'risini aytsam, o'zim shokka tushdim. Nima bo'layapti? Nimaga bunaqa bo'layapti? Nimaga bunaqa intriga bo'layapti yo'q joydan? Manimcha Bahodir Jalolovdan xabari yo'q. Nima bo'lyapti? Prosta savol berishdi. Katta ehtimol bilan shunaqa chunki xuddi shunaqa Bahodir Jalolov bizning chempionimiz. Men o'tda ham biz necha marta to'qnashib keldik, omad bir-birimizga tilab, biz nabir xursandmiz shunaqa yigitlarimiz borligidan. Har bir sportchimiz uchun o'tda biz faqat yaxshi tilak bilan faqat xursand bo'lamiz, chempion bo'lishsin, ishtirok qilyapti, vatanimizni himoya qilyapmiz. Biz har doim orqasidamiz va har doim munosabatimiz ham yaxshi. Bilmadim, qattan bu bunaqa intriga chiqyapti yoki boshqa narsa. U yerda kadrda katta ehtimol bilan Bahodir tushunmagan ham nima, kim haqida gap ketyapti. Menimcha albatta, men o'zi umuman press konferensiyani ko'rgan bo'lsam, ovqat masalasida yoki boshqa, men prosta o'shda to'qnashib kelgan o'sha jarayonda da keyin to'g'lanayotgan narsalar, no umuman Fransiya o'r komiteti qanchalik kamchiliklari borligini biz Nantga borganimizda unaqa kamchilik yo'q edi. Spokoyni gasinsadamiz, avtobus сопровождение bilan trenerga ovora olib kelyapti, hamma narsa joy. Lekin shaharchada albatta shuncha sportchi ichida no biz o'sha yerda yurib so'rayapmiz o'zimiznikilardan yoki boshqalardan deyapti. Bosh Olimpiya Tokioni aytibdi. Hamma yo'da organizatsiya vachi zo'r edi. Unaqa kamchiliklar hech ko'zga tashlanmagan yoki tezda reaksiya berdi. Albatta biz gidimizga aytyapmiz. Mana yo'q yoki o'sha avtobusda gaplash deyapti, men o'sha charchadim. Nafaqat biz, hamma o'sha yerdagi jamoalar boshqa e'tiroz bildiryapti. E'tiroz yozyapmiz, yozyapmiz, no ulgimayapti, qila olmayapti deyapti. Temur aka, bitta savol, mana o'sha aynan Bahodirni fikridan aytib o'tdik, futbol terma jamoamizda ham xuddi shunaqa oziq-ovqat masalasida muammo bo'lmadimi? Yetkazib turishdimi oziq-ovqat? Yo'q, qaranglar, biz oziq-ovqat biz kelgan kunimiz o'zi oziq-ovqat 23-chida, по-моему, delegatsiya bilan keldi. O'sha kuni prinsipi bizga ham сразу yetishdi, ovqatlar keldagi kerak bo'lsa kechki biz dem men hozir kerak yo'q dedik, chunki ertaga biz uje o'yinimiz bor. Hozir endi prinsipi yegan ovqatimiz ham yetarli, hatto makaron bo'lsin, boshqasi bo'lsin. Hozir kechasi osh bo'lsin yoki qazi, hozir 10 kundan beri o'shda biz uni yog'likda har xil bo'lishi mumkin, de bizga hozir kerak yo'q, biz ertaga o'ynaylik. O'yindan keyin ana qilamiz agar kerak bo'lsa dedi. O'yindan keyin o'zi kayfiyat ham yo'q edi. Ertasiga etak ertalab biz ketdik, Nantga ketdik. Shu Nantdan keldik yana 2 kundan keyin. U hatto o'zi o'yin jarayoni bilan biz o'zi ovqat yoki boshqada borib ovqatlanib kelamiz. Yana targanlik yoki o'sha Nidayetova dedi. Da, Nidayetova biz na ovqatda yoki o'tdi osh kelgan ekan yoki no ne to shu Nidayetova. Ungacha bas edi bizda. Uni o'ylash yoki qornimiz ochib o'tiribdi degan narsa yo'q. Hammamiz normalda organizatsionni mana ovqatlarda ham kirganimizda ham ko'p narsa bor, no baribir biz ko'proq halol bormikan, bu go'sht halolmikan yoki bu narsa bunaqa ekanmi tanlab yildi, no kada uzoq muddat ana bo'lganda bari joningga tegadi bu narsa. No bilaman, shu Olimpiya komiteti hamma narsa nima kerak bo'lsa sportchilarga olib bordi. No biz nidayeta bo'ldi, shu biz qornimiz och qoldi, berishmadi degan narsa yo'q. Biz hech buni o'ylaganimiz ham yo'q. Bu qatdan hozir chiqyapti, shu biz och qoldik yoki bu qanaqadir ta'sir qildi. Men aytayapman, men prosta o'shda nima bilan to'qnashib kelganimiz bilan prosta bo'lishdim, shu sizlar ham qanaqadir fikrda bo'ladi. Lekin bu gaplarim natijaga rol o'ynadi, biz o'shani deb yutalmadik yoki kimidir yebichar yaxshi bo'lmadi. Da, kimdir batta aybdor degan vaqti unaqa fikrdan iroqman, xayrimdan daje o'tmagan. Da, aytmasam ham bo'lardi, prosta umuman gaplashdim. Men qana ichimdan o'tdi, sizlar ham xayollaringda bari men rostdan ham mana shunaqa narsalar bor ekan,
baribir sizlar ko'p narsalarni o'qiysizlar, ko'rasizlar, har bir jalba bo'ladi boshqa federatsiyalardan, boshqa davlatlardan. Albatta, butun mashi hozir Qozog'istondan o'sha gazetani bitta muxbir yozyapti, savol javob intervyu olmoqchiman o'sha olimpiada to'g'risida boshqa. O'shda ham bitta savoldan bittasi deyapti, qozoq sportchilar ko'pincha mana shunaqa jalba beryapti, organizatsiyani vaprosda bunaqa sizlarda qanaqa bo'ldi degan, u ham mana shunaqa savol beryaptida. Bu nafaqat bizda, umuman просто man aytganim Fransiya orkomiteti qanchalik bu turnirga tayyor bo'lsa-da, ну bilmadim, biz uchun birinchi marta-ku, biz boshqa turnirlarda bo'lmaganmiz-ku, ну solishtira olmaysiz. Да, solishtirish ham boshqasi ham faqat so'radik. O'shaning uchun bilmadim, to'g'risini aytsam hech keragi yo'q bunaqa intriga yoki boshqa narsa. Buni qanaqadir boshqacha olib borishda hech anaqa joyi yo'q. Rezultat o'z yo'lida, hatto o'ziga yarasha kamchiliklar yoki boshqa narsa, biz buni e'tibor o'tdim. Bu organizatsion vaprosalar faqat Fransiyaga tegishli. Fransiyaga tegishli va men просто muxlislarimiz bilan, jurnalistlar bilan bo'lishgim keldi, shu qanaqadir tasavvurga ega bo'lishsin, boshqa narsa emas, shu bundan qanaqadir olib kimgadir tosh otdim yoki ham bilmadim. Ну, mayli, bu lekin baribir xafa qildisiz bu narsa baribir. Ну, albatta, nohaqlik har doim xafa bo'ladi. Chunki men siz bilan kecha telefonda gaplashganimda sezdim, nima sabablashayotganingizni. Men ham shu tushunmayapman, nima unaqa qilishyapti? Nima bunaqa bo'lyapti? Ana press konferensiya ham turibdi. Men hech qanaqa, men просто bo'lishgim keldi, gapirdim. Aytmasam bo'lardi, ну, men hech qanaqadir boshqa fikrda yoki kimdir yomonlashdi, hech qanaqa bunaqa narsa yo'q. Aha. Men shaxsiy fikrim edi, meni fikrim bo'yicha ham bu yerda Bahodir bu vaziyatga tushunmasdan izoh berib yubordi. Bu yerda hozir bilmadim qanaqa tushunish mumkin, chunki shaxsan men uni bu narsani atayin qildi deb o'ylamayman. Unga menimcha yo noto'g'ri informatsiya borgan yo u vaziyatni tushunib tushunmay izoh berdi shekilli. Ha, может быть, men o'shaning uchun men Bahodirga vashi hech qanaqasi. Agar masalan hozir shu qadrni Bahodir tomosha qilayotgan bo'lsa, ya'ni Anamal futbol podkastini bizning chempionimiz Bahodir Jalolov nima degan bo'lardingiz? Men faqat omad tilayman, finalda ham omad tilayman, hech qachon bo'shashmagin. Men faqat u bilan faxrlanaman. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q. Tamam. Timur Kapadze nimaga iste'fo oldi? Ya'ni to'g'rirog'i nimaga ta'til oldi deylik? Iste'foni o'zingiz ketishingizdan avval rejalashtirib ketgan ekansiz, ketishingizni aytib. Nima uchun? Nimadan shunchalik charchadingizki, dam olmoqchisiz? Eng yaxshi ko'rgan ishingiz futbolni tashlab. Yo'q, men o'zi ketishdan oldin ham prinsip rahbariyat bilan ham boshladim. Olimpiadadan keyin ozgina ta'til olaman, chunki hozir qanaqadir komanda olish yoki yana bu stressda har hafta yana o'yin, yana o'sha asab, yana tayyorgarlik ko'rish kerak, chunki men yutqizishni yaxshi ko'rmayman. Просто ishlashni ham yaxshi ko'rmayman. Ishlasam rezultat qilishim kerak, chunki murabbiy futbol o'zi shunaqa g'alabadan iborat. G'alaba qozonsang, obro'ying ham oshadi hamma taraflama. Prostak ishlashda hech hojat yo'q. To'g'ri, g'alaba qozonmasangiz pastga qarab ketaverasiz. Xuddi shunaqa. O'shaning uchun mendim ozgina bu tarafdan, no, hozir aytganimdek, 3,5 yil ham olimpik, ham dubli yoshlarni o'stirish bu oson narsa emas. Undan tashqari 19-20 yoshdan olib chiqdingiz. O'stirishdan tashqari ham natija qo'lga kiritish kerak. Natijani ko'rsatish kerak. Bu har o'yin asab, har o'yin stress, bu har bir oyda o'yin emas-ku, har hafta yoki har 5 kunda. Undan tashqari har pauza bo'lganda FIFA kunida men terma jamoadaman. Dam olish yo'q, hatto yana 3 barobar stress, chunki terma jamoa va butun davlatimizni himoya, vatanimizni himoya qilinayotgan joy, hatto mas'uliyat yana ham yuqori. 4 ta turnir, qancha bu har bir asab, har bir kuch, energiya ketayotgan narsalar, o'shaning uchun ozgina dam olishim kerak, oilam bilan kamchiliklar bor, chunki men 3,5 yil ichida uyga yoki boshqa narsaga vaqtim bo'lmagan. Kompensatsiya qilish kerak. Ozgina nima deydi, asablarni tinchlashtirishim kerak, oilam bilan ozgina bo'lishim kerak, ozgina stajirovka qilishim kerak borib, chunki vaqtim bo'lmadi, qayoqadir borib stajirovka o'tish, nimadir yana o'rgansa bo'ladigan narsa ko'pda. Bu narsalarda o'shaning uchun ozgina hozir 3-4 oy
ozgina dam olib, dam olish deganda uyda yotib, oyog'ini ko'rpachaga qo'yish emas. Prosta mana stresslardan hozir komandadan boshqa narsa bilan band bo'lish. Komandadan olsangiz, yana o'sha baribir xohlaymiz yo'qmi? Davleniya yana stress yana yutish kerak har bir hafta o'yin. Bu narsadan ozgina dam olishim kerak, ozgina fikrimni miyani joyiga upgrade qilishim kerak va borib o'sha 2tami 3tami qancha hozir gaplashyapman, qilib borsam bo'ladi. Qatlar bor rejada. Ну, в принципе, yaxshi jamoalarga harakat qilamiz, qaraymiz, o'xshaydimi yo'qmi. В принципе, o'sha qani unaqa bo'lsa, в принципе, etdim Angliyadagi Guardiola bo'lsin, Arteta bo'lsin, o'sha jarayonga borib, trenirovka prosesini ko'rish, qanaqa tayyorlanyapti, qanaqa komanda o'ynayapti. Ну, Italiya ham bor, Ispaniya ham bor. Bor, prosta hozir qaraymiz qaysi murabbiyga va qaysi jamoaga ehtimol bor, chunki hatto do'stupi bor, trenirovka prosesiga qo'yadimi, qo'ymaydimi, qanchalik qo'yadi, teoriyaga kirsa bo'ladimi, bo'lmaydimi, ko'p momentlari bor-da, qanchalik do'sti bera oladi bu narsa. Lekin любом случае foydali bo'ladi, это однозначно, borib ko'rib, joyida gaplashib, qanaqadir savollar bersam bo'ladi. Shu, o'shaning uchun ozgina dam olib, ozgina oila bilan, ozgina mana shunaqa narsalar bilan o'sha stajirovka bo'lsin, chetdan qarab, chunki yangi sezonni yangi sarguzashtda qidiryapsiz. Yangi sezonni yana jamoa olgandan keyin uje yana to'xtamasdan ishlashga to'g'ri keladi. Jamoa olgandan keyin dedingiz, mana shu yerda 2-3 ta insight haqida so'rab ketdik. Neftchi bilan Navbahor sizni o'z postida ko'rmoqchi bo'lgani rostmi? Siz bilan suhbat o'tkazgani bu masala bo'yicha? Ну, Neftchi yo'q, Navbahor bilan chiqishda gaplashdik. Men hozirdim Olimpiyada ketyapman. Hozir hech qanaqasi gaplashmayman va Olimpiyadan keyin ham ozgina ta'til, o'zim dam olmoqchiman. Hozir faras qiling, hozir yana komanda olsam, yana o'rganda ham Navbahor. Da, hech problemni joy yo'q, ishlasa bo'ladi. Ну, ozgina menga hozir dam kerak, deb nima deydi, fikrlarimni joylashtirish kerak, ozgina stajirovka yana ham o'zimda ishlashim kerak, mana shunaqa narsalar bilan band bo'laman. Nafaqat Navbahor, boshqa jamoalardan ham takliflar bo'ldi. Paxtakor? Paxtakor ham, undan oldin rejalarimni so'rashdi, boshimni ozgina mana shunaqa rejam bor edi. Chetdan ham bor, bir ikkita variantlar hozir qaraymiz. Ну, hozir komanda qayerga borishni o'ylamayapman, vaqt ko'rsatadi. Hozir men prosta ozgina asablarimni, hamma narsani joyiga tushirib, ozgina o'z ustimni yana ishlab, stajirovka, o'zimiz chempionatda ham qarayman, boshqasi ham bo'lyapti. Shu sastrani xachu chetdan qarab ozgina ham dam olaman, ham o'shani o'zim ustimda ishlayman. Qaynab turgan qozondan chiqib, qozonni tashqaridan tomosha qilmoqchisiz. Ham yo o'zim ustidan ham ozgina ishlayman, chunki undan oldin vaqtim bo'lmadi. Hozir endi ozgina mana shu vaqt topib yaxshi foydalanmoqchiman. Aha. So'nggi so'z o'rnida umuman Olimpiadadagi ishtirokingiz, umuman o'zbek futboliga mana shu bergan 3.5 yil mehnatingiz shu uchun men o'zimni Sport so'z jamoasi nomidan sizga tashakkur aytaman. Bu ajoyib 3.5 yil bo'ldi. Bu 3.5 yilda biz juda ham ko'plab emotsiyalar oldik, g'alaba birga g'alaba qozondik, birga yutqizdik. Hammasi uchun men o'zimni komandadoshlarim Sportsoz komandasi nomidan sizga tashakkur aytaman. Agar sizga so'nggi so'zingiz bo'lsa, marhamat, chunki bu Olimpiya terma jamoasi postidagi, Olimpik postidagi balki so'nggi o'yiningiz bo'lgandir, balki sizni katta chaqiruvlar kutib turgandir, vizaflar, balki keyingi suhbatimiz paytida biror-bir xorij jamoasini murabbiy bo'lib suhbatlasharsiz. Shuning uchun mana shu ortda qolgan 3.5 yillik sikl haqida va o'sha sikl davomida siz bilan birga bo'lgan muxlisaga so'nggi so'zlaringiz bo'lsa marhamat. Men eng asosiy hammasiga sog'salomatlik tilayman, omad tilayman. Ularga har doim rahmat aytaman, minnatdorchilik bildiraman. Yaxshi kunda ham, yomon kunda ham har doim birga bo'ldik. Har doim bizni qo'llab-quvvatlashdi. Biz ham qo'limizdan kelgancha ularga ishonchlarini oqlashga harakat qildik. Ko'pincha oqladik ham. Bizdan rozi bo'lishsin eng asosiy, chunki biz qalbdan ishladik, rostdan ishladik, rostdan xohladik va nima deydi? Chindan rostdan ham ularni xursand qilib harakat qildik. O'shaning uchun ularga har doim rahmat aytaman. Hech qachon
charchashmasin, vatan jamoasi o'ynaganda qo'llab-quvvatlashdi. Har xil vaziyatlar bo'ladi, qiyin vaziyatlar bo'ladi. Ну, bilaman, что bizim muxlislarimiz ko'piga loyiq. Inshaalloh biz futbolchilar, murabbiylar futbolimiz bilan ularni yana ham xursand qilamiz. Va futbolchilarimizni ham umuman da tanqid bo'lishi mumkin, boshi bo'lishi mumkin, lekin hech qachon qanaqadir mera bor, o'sha merani oshmasdan chegaradan o'tmasdan qo'llab-quvvatlashsa, bilamanki, shu futbolchilarimiz o'zi har doim muxlislarimiz uchun harakat qilishadi, xohlashadi. Ularga bu katta dalda bo'ladi, poddershka bo'ladi va birgalikda bu aniq, chunki agar muxlislar bir taraf bo'lsa, futbolchilar bir taraf bo'lsa, hech qachon mevasi bo'lmaydi, rezultat bo'lmaydi. Faqat birgalikda da tanqidni to'g'ri qabul qilinadi. Tanqid naborot yana ham kuchli qiladi, lekin birgalikda biz katta kuchga aylanamiz. Bu narsani biz ko'rdik, birgalikda ko'rdik. O'shaning uchun har doim terma jamoani qo'llab-quvvatlashdan hech qachon charchashmasin va har doim katta yutuqlarga erishaylik birgalikda. Ularga sog' salomatlik va omad tilayman bu boshqa naqiy. Rahmat Temur aka. Rahmat sizlarga. Xo'p.